Akrom aka, кухня ni ko'rib, просто wow deyordim, aka. Bitta keling, hozir tushuntiraman nimagaligini. Aka, man o'ylashimcha, кухня mizga kamida 30 ming dollar sarf qilingan. Nimaligini aytaymi, aka? Mana mebellarimiz рифленый stilda qilingan, e'tibor berishingiz mumkin, Akrom aka. Undan tashqari, mana bu yoqdagi сервировка miz, ularni rangi, interyerimizga umumiy uyg'unligi juda ham идеальный подобранный. Bundan tashqari, aka, uyimizda stereo sistemamiz bor ekan, ya'ni mana bu yoqdan u narsani регулировать qilsa bo'ladi. Oshxonada ayollarimiz ovqat qilishayotganda yo qanaqadir mehmongarchilikka tayyorgarchilik ketayotganda muzika qo'yib, zo'r kayfiyatda ovqat tayyorlashsa bo'lar ekan. Undan tashqari, aka, mana bu скрытый mebellarimizni orqasida mana shunaqa texnikalarimiz bekilgan. Bu yoqda, aka, muzlatgichimizni ko'rishingiz mumkin. Taglari degan морозилка lari. Undan tashqari, Akrom aka, ayollarimizni qulayligini inobatga olgan holda bu yoqda скрытый посудомойка qo'yishgan ekan, aka. Zo'r, a? Aka, yana bitta narsani ko'rsatib o'tib ketishim kerak. Bu yoqda uyimizni yuragi bo'lgan isitish tizimimiz bekitilgan, aka, ko'rsating. Manimcha, mashina o'ziga, aka, bir 15 ming dollar sarflaganlar, aka. Nima deb o'ylaysizlar? Fikringlarni kommentariyada yozib qoldiringlar.